Adliya Vazirligi yurtdoshlarimiz uchun eski namunadagi haydovchilik guvohnomasini onlayn tarzda almashtirish imkoniyatini taqdim etdi. Mazkur amaliyotning tartib-taomillari haqida hamkasbimiz Maqsuda Sultonova so'z yuritadi. Eski namunadagi haydovchilik guvohnomangizni mana bunday yangisiga almashtirganmisiz? Agar hali ham eskida yurgan bo'lsangiz, shoshilishingiz kerak. Chunki belgilangan muddatlarda almashtirilmagan guvohnomalar haqiqiy emas deb sanaladi. Haydovchilik guvohnomalarini almashtirishning oxirgi muddati belgilandi. Xususan 2010-yilgacha davrda berilganlari joriy yilning 31-martigacha, 2010-2012-yillarda berilganlari joriy yilning 30-iyunigacha, 2013-2015-yilda berilganlari joriy yilning 30-sentyabrigacha. 2015-yildan keyin berilganlar esa 31-dekabrgacha yangi namunadagi milliy guvohnomaga almashtirilishi shart. Endilikda yangi namunadagi milliy guvohnomani olish uchun hujjatlar to'lg'izib, navbat kutib ovora bo'lmaysiz. Istasangiz uni uyda o'tirib, onlayn ravishda olishingiz mumkin. Yagona talab shuki, mazkur xizmatdan foydalanish uchun ariza beruvchi interaktiv davlat xizmatlari portalidan ro'yxatdan o'tgan bo'lishi kerak. Mazkur imkoniyatdan foydalanish uchun ular faqatgina my.gov.uz orqali buyurtma berishlari kerak bo'ladi. Buyurtmada bo'sh qatorlarga o'zini tegishli shaxsiy ma'lumotlari to'ldiriladi, tegishli bandlar tanlanadi. Yangi haydovchilik guvohnomasi yetkazib beriladigan manzil ko'rsatilishi kerak bo'ladi hamda mobil telefoni yoki kompyuter orqali shaxsiy imzosi qo'yiladi. Imzoingiz saqlangandan so'ng keyingi tugmaga o'tasiz. Agar ma'lumotlaringiz to'g'ri bo'lsa, yuborish tugmasini bosasiz. Shundan so'ng sizga haydovchilik guvohnomasini almashtirish uchun bazaviy hisoblash miqdorining 70%, ya'ni 210 ming so'm va pochta xarajatlari uchun qo'shimcha 25 ming so'm miqdorida invoys shaklanadi. Ushbu invoys to'lovlarini elektron to'lov tizimlari orqali amalga oshirishingiz mumkin. Markaz xodimi kelib tushgan buyurtmani ko'rib chiqadi, chop etgan yangi namunadagi haydovchilik guvohnomasini pochta xizmatiga taqdim etadi. Pochta xizmati tomonidan 2 ish kunida manzil bo'yicha aynan mana shu yangi namunadagi haydovchilik guvohnomasi buyurtma bergan fuqaroga yetkaziladi. Pochta xodimi yangi guvohnomani sizga taqdim etarkan, eski namunadagi haydovchilik guvohnomasi hamda talonni sizdan oladi va Davlat xizmatlari markaziga topshiradi. Aytaylik, kun bo'yi ish bilan bandsiz. Unda olib kelib berish uchun uyingizni, ya'ni pasportingizdagi manzilni emas, ishxonangizning manzilini ko'rsatsangiz ham bo'laveradi. Yangi guvohnomani ishxonangizga olib kelib berishadi. Shunday ekan, haydovchilik guvohnomasini almashtirishni oxirgi muddatlarigacha beparvo yurib, muddat tugayotganda shoshib qolmang. Yaratilgan bunday imkoniyatlardan unumli foydalaning deya maslahat bergan bo'lardik.